Ko'rgan bo'lsanglar kerak, biz tarafda qizlar haligina po'lat o'ynab qo'yishdi. Dolya Vorabiskaya degan qo'shiqda eshitib bergan qizlar bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Derazalariga tosh otib, bitta qizni qo'liga lezbiya tortib qo'yib, bilmayman, Meksikada yashaymiz deb o'ylayaptimi bular? Qishloqda sentri deb ko'rsatyapti. Bu Nyu-Yorkdan kelganmisan, sen qishloq sentri deysan, videoyini olgan kachествосidan ko'ra bir kalkulyatorda olganing ko'rinib turibdi, yana qishloq shahar qilasan. To'g'risi, xudo xolasa mana shu Donald Trump ham tashadi menga, uka, mas'ulat tarafdan ekan deb, bilmayman nimaga. Ha, biz tarafdan ekan nima qilay desam, qarab qo'ymaysizmi deyapti. Men tug'ib buni qarab qo'yaman, to'g'risi. Tuqqan ayas qaramayotgan men nimaga qarashim kerak? Men vashi qarshi emasman. Bunaqalarni bir 27 yilga qamab bersam, 27 yilga yetdim demayman men vashi. Agar menga qo'yib bersa-da, to'g'risi. Biz ham o'g'il bola bo'lib bu darajada bo'lmaganmiz, mol bo'lmaganmiz bu darajada. Ishonasizlarmi? Biz ham ko'chada yurganmiz, lekin Melisa degan tushuncha bo'lganda bizda miya degan narsa bo'lgan ekanda har holda. Chunki miyasi yo'q odam bo'q yeyotganini videoga oladi. U dodirlar o'z olgan videosidan o'zi ushalib turibdi.